Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari. Yana bitta fayzli xonadonimizga ishimiz установка sini tugatdik. Ishlarimiz razmeriga keladigan bo'lsak, 3 коробка 4 metr, yerdan balandligi 270. Qalin to'rli столешница lardan foydalanganmiz. Yaxshi мойка lardan, сушилка lari, fartugidagi подсветка lari va qoshodonlari bonus bo'lgan. Kashtan firmani akrildan foydalanganmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqa olasizlar. Aka, bu ishimizni narxlari qanchadan? Bir poligonometrni 3 300 000 so'mdan tayyorlab o'rnatib beramiz. Dastlabki установка lar bepul.